Mumtaz g'azallar. Zahiriddin Muhammad Bobur. So'z ustasi Temur Malik Yunusov. Ko'zimda muttasil ul egma qosh kerak bo'lsa. Qoshimda ko'z yorug'i ul quyosh kerak bo'lsa. Sujud vaqtida mihrob bo'lmasin hargiz. Kibosh qo'yarda o'tal egma qosh kerak bo'lsa. Habib ishqida boshdin kech ey ko'ngil yo'q esa. Bu yo'lga qo'yma ayoq sanga bosh kerak bo'lsa. Qo'yu oyog'iga bosh so'rsa laldin har kim. Boshiga tufrog'u og'ziga tosh kerak bo'lsa. Sening bila bori el noxush ulsa ey Bobur. Ne bo'lg'usi sanga ul yori xush kerak bo'lsa. MTRK audio kitoblar. Ul parining tig'idan qo'rqutma meni ey raqib. Ishqida boshimga mening har ne kelsa yo nasib. Evrilib boshingga ey oy qilmisham tarki vatan. Ram qilg'il manga kim sargashtadur men ham g'arib. Telba bo'lmoqlikdin o'zga chora yo'qdir manga. Ul pari ro nogahon ar chiqsa uydin yosanib. Jonda berkitgan o'qin chekmak manga ranjay durur. Qo'yg'ul ul o'qni chekay deb ran chekma ey tabib. Bobiro hargiz quloq she'ringa ul gul solmadi. Gulgani parvoki yuz faryod qilsa andalib. MTRK audio kitoblar. Ko'ngilga bo'ldi ajoyib balo qaro soching. Shikasta ko'nglima ermish qaro balo soching. Muyassar oldi junun mulki ey junun ahli. Nisori ashqni emdi bukun manga soching. Soching shikastida bordir shikasta ko'ngillar. Ko'ngillar ochilur ochilsa ul qaro soching. Ochildi ko'ngli chu ochding sochingni Boburning. Ne ayb agar desa dilbandu dilkusho soching. MTRK audio kitoblar. Ey yuzi Nasrin qomati shamshod. Necha qilur sen jonima bedod. Sen kibi purkor, shevasi bisyor, bilmadi ey yor, hech kishi yod. Javrda nodir, zulmda mohir, ishvada qodir, g'amzada ustod. Yor g'amidin, haj alamidin, sabr kamidin, nola u faryod. Bobur bedil, ey buti qotil, javringa moyil, zulminga mo'l. MTRK audio kitoblar. Yoz bo'ldi-yu bo'ldi yana jannat kibi yozi. Xushul kishi kim aysh ila o'tkay qishu yozi. Dutora uni ayshu farog'atni berur yod. Mutribqa quloq tutki
nedir nağmada sazı? Çün kıbla merur yar, kılay kaşıda sacda, nasih sözünü neyley, emez sözü namazı? Bu tilba u mathuh, dilu canğı ne huştur, gah kahru itabı, bile gah işva u nazı? Tut muhtanam ul yarını, babur ki cahanda, Mahmud kim erdi, ne kişi erdi ayazı? Mumtaz Gazeller Zahiriddin Muhammed Babur.